3 kunlik aksiyani boshladik bayramga. Navro'zga, hayitlik bayramga 3 kunlik aksiya. Obunachilarimiz uchun boshladik. Mana bayram boshlaylik. Seyfdan. Mana seyflarimiz 300 ming so'm sotganmiz, 150 ming so'mga berib yuboramiz. 2 million so'mlik seyfimizni 1,5 million so'mga berib yuboramiz. Mana 350 ming so'mlik seyfimizni 200 ming so'mga berib yuboramiz. 500 ming so'mlik seyfimiz mana 300 ming so'mga berib yuboramiz. Bu 600 ming so'mlik seyfimizni 350 ming so'mga berib yuboramiz. 650 ming so'mlik seyfimizni 400 ming so'mga berib yuboramiz. Bu yerda shotlarimiz bor mana. Cho'tki qilib ishlangan. Baquvvat taklanadi. Bular 700 ming so'm sotilgan, 500 ming so'mga berib yuboramiz. Uchtali urnalarimiz mana 600 ming so'm sotganmiz, cho'tki qilib ishlangan. Buni 400 ming so'mga berib yuboramiz. Мусорный konteynerlarimiz. Mana. Bular 1,5 million so'm sotganmiz. 1 million so'mga berib yuboramiz. Bu yerda mana skameykamiz bor. 750 ming so'm sotganmiz. Buni 450 ming so'mga berib yuboramiz. Mana bu yerda мусорный konteyner qopqog'i bilan bu 2 million so'm sotganmiz. 1,5 million so'mga berib yuboramiz. Urnalarimiz shapkali mana 200 ming so'm sotganmiz. Buni 150 ming so'mdan berib yuboramiz. Mana bular 400 ming so'mdan uchtalik urnalarimiz. Bu yerda mana stulimiz bor bittalik. Bular 200 ming so'm sotganmiz. 130 ming so'mdan berib yuboramiz. Urnalarimiz shapkasi yo'q. Bu 150 ming so'm sotilgan, 100 ming so'mdan berib yuboramiz. Faqat obunachilarimiz uchun bu. 1 million so'm mana skameykamiz. Buni 700 ming so'mdan berib yuboramiz. Мощный, baquvvat qilib ishlangan, ancha xizmatingizni qiladi. Taxtalari ham, laklari ham мощный qilib ishlatganmiz. Olgan odam maza qiladi. Xullas, mana yerda gulli skameykamiz bor mana. Chiroyli qilib ishlangan, mana ko'rishlaring mumkin. Buni 550 ming so'm sotganmiz, buni 350 ming so'mdan berib yuboramiz. Bu yerda mana tomi bor skameykamiz bor, 1,5 million so'm sotganmiz. Buni 800 ming so'mga berib yuboramiz. Arzimagan pulga. Bitta uyga olib qo'yib qo'ysangiz, maza qilasiz. Mana bu yerda bu skameykamiz bor. 550 ming so'm sotganmiz, buni 350 ming so'mga berib yuboramiz. Mana nima bor? Mana 1 millionlik skameykamiz, ko'rishingiz mumkin. Baquvvat qilib ishlangan. Bular 700 ming so'm. Olib kel boqadi. Mana bu 550 ming so'm sotilgan. Buni 300 ming so'mga berib yuboramiz. Yuk olamiz 3 kun. Mana shitlarimiz bor, komplekt. Kigizi bor, lomi bor, bagori bor, lopatkasi, ikkita baqiri bor. 900 ming so'm sotilgan, bu 700 ming so'mga berib yuboramiz. 3 kun yuk olamiz. Xudo xolasa, har bayramda shu aksiyalar qilyapmiz. Bundan buyon, Xudo xolasa, sizlar xursand qilishda davom etamiz. Bizga obuna bo'ling. Aksiyalardan foydalanib qoling. Respublika bo'yicha доставка miz bor. Pulli доставка miz bor. Yuk olamiz.